Assalomu alaykum, kunning muhim voqealari tafsiloti bilan efirda xabarlar studiyada Hurmatoy Nurmatova. Avval bugungi dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishib oling. Vitse-premyer-министр Temir Jumaqadirov dafn qilindi. Dafn qilish marosimiga prezident rahbarligidagi hukumat vakillari kelishdi. Qirg'izistonni boshqara turgan yigitlarning biri bo'lchi. Vitse-premyerning mashinasi bilan to'qnashgan KAMAZning haydovchisi 2 oyga qamaldi. Ishni tekshirish Ichki ishlar ministrligining tergov xizmatiga yuklandi. Prezident Almazbek Atambayev Sochiga bormaydigan bo'ldi. Prezident saylovining bunga qanday aloqasi bor? Osh oblastidagi qishloq hukumatining aralashuvi bilan yer uchastkasi sotib yuborilgan. Jismoniy shaxs bundan arzlanishga asoslimi? Bu chindiq narsada. Uni chindiqda aytib qo'ygan uchun hech qanday gunoh yo'qda bu yerda. Osh shahrida bepul mashg'ulot maydonchasi ochiladi. Bugun vitse-premyer-министр Temir Jumaqadirovning jasadi Bishkekda Al-Archada dafn qilindi. Dafn marosimi Bishkekdagi To'xtabolat Abdumo'minov nomidagi Qirg'iz milliy drama teatrida bo'ldi. Marhum bilan xayrlashish marosimiga prezident hukumati a'zolari, Jo'g'org'i kengash deputatlari va uning yaqinlari kelishdi. Unda nutq so'zlagan davlat rahbari Almazbek Atambayev Temir Jumaqadirov prezident bo'ladigan yigit edi deb bildirdi. Eslatib o'tsak, 38 yoshdagi vitse-premyer-министр Temir Jumaqadirov 7 oktyabrda talabki soat 7:15 atrofida Bishkek Qorabolta avtoyo'lining 36 chaqirimida yo'l halokatiga uchrab halok bo'lgan. U bilan birga yordamchisi va haydovchisi voqea bo'lgan joyda qurbon bo'lishgan. Hurmatli mening vatandoshlarim, biz bugun qirg'iz eli bugun, ko'p ulutli qirg'iz eli bugun o'zining bir yıldızday bir o'g'li bilan qo'shtoshib atat. Temir gelecekte Kırgızstan'da başkara turgan jigitlerden biri bolçu. Men mına hükmetke jönetip atkanda açık ele aytkam, Temir sen hükmettin de işi görgün. Gelecekte hükmetti başkara turgan, prezident bolup turgan jigittin biri sensin. 5 yıl murun ekspert bolup maga bir jolu gelip экөөбүз кеңешкенден кийин Темирди көргөндө эле көрдүм башкача бир бала экенин. Темирдин акылы, көрөгөчтүгү, тазалыгы. Мен мына 61'den аштым. Мындай жигиттер аз Кыргызстанда. Дүйнөдө аз. Vitse-premyer-министр Temir Jumaqadirov, uning yordamchisi va haydovchisining umriga zomin bo'lgan avtohalokat tekshirilmoqda. Ishni tekshirishni Ichki ishlar ministrligining tergov xizmati o'z nazoratiga oldi. Hozirda vitse-premyer-министр Temir Jumaqadirovning mashinasini urib ketgan KAMAZning haydovchisi 2 oyga qamaldi. Uni Bishkekdagi 1-sonli tergov qamog'iga qamash haqidagi qarorni Bishkekning 1-may rayon sudi chiqardi. KAMAZ haydovchisi advokatining ishtirokida ko'rsatma berdi. Hozirda qo'zg'algan jinoiy ish asosida tezkor tergov tekshiruvlari bormoqda. Qirg'izistonning hukumati haqidagi asosiy va konstitutsiyaviy qonunlarga ko'ra hukumat a'zosi iste'foga ketib yoki xizmatdan chetlatilsa, premyer-министр 5 ish kuni ichida Jo'g'org'i kengashga yangi nomzodni taklif qilishi kerak. Prezident premyer-министр taklif qilgan kundan 3 kun o'tgandan so'ng ishdan chetlatish bo'yicha farmonga qo'l qo'yadi. Parlament tomonidan qabul qilingan nomzod prezident tomonidan ishga qabul qilinadi. Agar Jo'g'org'i kengash qabul qilgan nomzodni ishga qabul qilgan farmonni prezident 3 kun ichida chiqarmasa, u ishga joylashmagan bo'lib hisoblanadi. Prezident Almazbek Atambayev Sochiga bormaydigan bo'ldi. Prezident apparatining axborot siyosat bo'limidan xabar qilishlaricha, saylov kuni jinoyat olamidan foydalanib, chet davlatlardagi siyosatchilarning moliyalashi bilan tartibsizlik chiqarishga tayyorgarlik ko'rayotgani haqida aniqlangan faktlarni hisobga olib, prezident o'lkadagi tartib va xavfsizlikni shaxsiy nazoratiga olish uchun Sochiga rejalashtirilgan ish safarini bekor qildi. Davlat rahbari 10-11 oktyabrda Rossiyaning Sochi shahriga MDH o'lkalarining va Yevrosiyo iqtisodiy kengashining yig'inida ishtirok etish uchun borishi kerak edi.
Президент сайлов күні Фавқулатты халатлар министрлігінің барша тізімлері юқары харби тайоргарлікті іші алып барады. Құтқарушылар сайлов күні фұқараларына яндығын қафсізлігіні тәмінләш өз вақтыда құтқару ішлерге тайор тұрушады. Бүгінгі күнде сайловчыларының соңғы ройхаты 3 миллион 25.768 фұқараға кетті. Алдында манаш хабарлар білән қысқача танышасыз. Сайлаучыларның сөңгі ройхатыға бинаған оваз берәдігенлер соны 3 миллион 25 768 фұқараны тәшкіл етті. Бұ хақта бүгін фұқаралық платформасы жамаат тәшкілатының вәкілләрі малым қылды. Оларға көрі алдындағы сайлауда 15-ті ұзақ мұрдатлы ва 500 нафарға яғын қысқа мұрдатлы мұстақыл күзәтушілер болады. Сайлаучылар ройхатты тәшвиқат ішлері намзатларын ройхатқа алыш. Оммави ақпарат восителерін сайлау жарайонларын яратыш ва Марказий сайлау комиссиясыға түшкен аризаларын ва мамури ресурслар масалаларын назарат қылышады. Фуқара платформасы жамаат ташкилаты вакиллары мустақыл назаратчылар фаолиятыдан тосқылликлер болганыны қошымча қылышты. Бүгін жоғарғы кеңеш депутаты Қанатбек Исаевнің суды жылдырылды. Суд іші айыптар келмегенлігі сабаплы 16 октябрьге көчірілді. Исаев Токмок шахрының мері болған вақытта муниципал жер учаскелерін хусуси компанияға өткізіп юборган ва мерияны башқа ходымлары білін тіл біріктіріп, ғазнадан автобекет құрылышыны өз қорханасыға тапшырген, күтіпхана еріні арзон нарқта сатып юборген айбы қойылмақты. Қырғызстан партиясының лидері Қанатбек Исаев Милли Хафсызлик Давлат Комитасы таманыдан 30 сентябрді қамаққа алынген. Баш прокуратура о оммавия тартыпсызлик үйіштіріш ва хүкіметнің күч білін басып алышке тәйоргерлік көріш фактісі бойынша жинаят іші ачылганыны ma'lum qilgan edi. 1-may rayon sudi qarori bilan Qanatbek Isayev tergov oxirgacha qamoqda qolishi aytilmoqda. Tadbirkorlar, fermerlar va kichik o'rta biznes vakillari ülkeni boqayotgan odamlar, shuning uchun ularga yetarli sharoitlar yaratilishi kerak. Shunday fikrni bugun prezident Almazbek Atambayev Alarchi davlat rezidensiyasida mamlakat tadbirkorlari bilan uchrashuv chog'ida ma'lum qildi. Davlat rahbari toza jamiyat dasturini amalga oshirish, soliq xizmatini tadbirkorlar bilan to'g'ridan-to'g'ri faoliyatini oldini olish kerak deb so'zini davom ettirdi. Uning fikriga ko'ra, biznes uchun sharoitlarni tashkil etishga ko'p harakatlar qilindi. Undan tashqari tadbirkorlarga yetarli nasiyalarni berish uchun sharoitlar yaratilib, oliy martabali chet ellik hamkorliklar bilan imzolangan tadbirkorlikni amalga oshirish uchun yangi moliyaviy resurslar kelishini kutilayotganini ta'kidlab o'tdi. Oshdagi do'stlik chegarasidagi yangi turmush uchastkasidagi ulush yer qishloq hukumatining aralashuvi bilan sotilib ketdi. Bu bo'yicha yerning egasi Gulchehra Kamilova bildirmoqda. Uning aytishicha 30 sotix yer uchastkasini qishloq hukumatidagi mutaxassislar ruxsatsiz sotib yuborishgan. O'rniga uy qurishga 15 sotix yer beriladi deb bu ham yolg'on va'da bo'lib chiqqan. Yuqorida aytilganlarda haqiqat bormi? Muxbirimiz qiziqib ko'rgan. Gulchehra Kamilovaning 30 sotix yer ulushi bor mazkur uchastka To'lovkon qishloq hukumatidagi yangi turmush uchastkasida joylashgan. 15 yil avval 4 bolasi uchun berilgan ekan. Shundan beri ekin ekib oilaviy g'aznaga ozgina bo'lsa ham o'zimning hissamni qo'shar edim deydi. Fevral oyida qishloq hukumati rahbarlari yerni hech kimning ruxsatisiz sotib yuborishgan. Mana u Xurshida mana mana o'zimniki 3 oyga bo'lganmiz ularni bo'lib har nimada naligini to'layman qimmatida ham arzonida ham nalik to'lab kelganman mehnat qilganmiz haqiqatda endi shuni ham tortib olsa hozir yo vatanim yo'q bir nima bilan bola chaqam bilan birga o'tiribmiz shunga yordam Kamilovaning so'zlariga ko'ra qishloq hukumati rahbarlari ulush yerning o'rniga boshqa yer beramiz deyishgan shuning uchun iyul oyida turar joy qurish uchun yer so'rab ariza yozishgan qishloq hukumat rahbarlari saylovdan keyin yer berishini aytishgan ammo ular so'zlaridan tonib qo'rqitish yo'llariga o'tishgan. Endi saylovda 2 oy 3 oydan keyin beriladi deyapti. Hali dokument tayyormi, tayyormasmi bilmayman. Yo'q dokument. Qog'oz qo'yib berdi 3ta sizga mana deb. U men uni nima qilganim yo'q. Qachon beriladi desam, bu yerda solaversin. 15 sotix yer beraman dedi. Shu haqiqatan ham qishloq hukumatda Gulchehra Kamilovani iyun oyida yer so'rab murojaat qilgan arizasi bor. Lekin mazkur arizada Kamilova hech qanaqa asossiz o'zi olib kelib topshirgan. Shundan beri qishloq hukumatiga o'zlashtirib olish masalasi ko'rib chiqilgan emas. Qishloq hukumatining deputatlari ko'rib chiqishi lozim ekan. Shundan beri 30 sotix yer maydoni Gulchehra Kamilovaning nomida. Men aytib turganim bu hukumatning deganida, aylik hukumatning deganida chechim qotiramas emas-da. Hozir emay, bular arzni beribdir, ko'rdim.
жерин ордунда барып көрүп келдим. Анан ошо жерде сүйлөштүм. Эми күйөөсү менен сүйлөштүм, конечно, күйөөсүнүн бирок үлүшүтүгү жок экен, эки баласы менен эженики экен. Күйөөсүнө түшүндүрүп айттым, ушундай арыз берипсиңер, бирок бул процедура мындай аткарылат. Азыр сиздер бүгүн арыз берсеңиз эле, эки жумадан кийин бере турган таяр жер жок да коюп койгон. Камилованын жер участкасы Толекен кышлоо кукуматы таркебинде болгону менен өзү Ош шаарында истикомат кылат. Шунга көрө кышлоо кукуматы таркебинден жер бериш мүмкүн эмес дешет мутахассислер. Себеби уй курушка жер алыш үчүн мазкур худутта эң кеминде 1 жыл истикомат кылыш керек. Унун үстүгө берилдиген жер жок. Жалпак тил менен айтып түшүндүрүшкө аракет кыласын. Мынаны мындай кылып турсаңыз мындай болот деп. Анан булар шарт эле мындай кабыл алып алат. Шайлоого чейин эч кандай турак жай берилбейт деп. Действительно, мен айттым. Мынандай саясий чоң неме болуп атса, анын алдында эч ким жер тапбайт, жер берилбейт дежеге. Трансформация болбойт ого чейинде. Ал чындык нерсе да. Аны чындыкты айтып койгон үчүн эч кандай күнөө жок да бул жерде. Энди Гүлчахра Камилова жер маселеси боюнча суд органдарына мурожаат кылышын режалаштырмакта. Такитлеп өтсөк, Төлөйкен боюнча умумий 3000га жакын фукоро чек алыш үчүн набатта турат. Уларга жер бериш үчүн 50 гектар жерни трансформация кылыш керек. Бу боюнча Карасуу туман мамуриятыга таклиф жиберилген. Курматтай Нурматова, Гүлжамал Баргыбаева, Кымбат Абдысамат уулу, Ынтымак. Ош шаарында бепул машгулот майдончасы ачылды. Хозырда спорт воситалары Рыспай Абдыкадыров номындагы көприктин астыга орнатылмакта. Умумий болуп 15дан артык машгулот буюмдары Бишкектен алып келинген. Назарат үчүн видеокамералар орнатылып, барча хавфсизлик сакланган. Якын күнлөрдө фойдаланышка берилүүчү майдонча менен мухбирибиз тааныштырды. Ош шаарындагы Рыспай Абдыкадыров номындагы көприктин астында шугулануучу спорт ускуналары орнотула башлады. Бунун барчасы махалий аҳоли үчүн бепул болады. Жам 15дан артык курслар Бишкектен алып келтирилди. Көприк астында курулайоткан машгулот майдончасында барча хавфсизлик чаралары сакланган. Аныкрогу түнү күн ишлеши үчүн электр жарыклары ва назорат камералары орнотулган. Бундан ташкары кузатуу каравулга yüklenip, келгенлерге түшүндүрүш берилди. Хазырда спорт майданы толук ачылмаган болсо хам кызыгып келгенлердин саны артмакта. Жаңадан курулуп атат, себеби кат эле жакшы. Мен куда калса мына 2-нчи күндөн баштап бул жер ачылат. Бир жагы элге мына неме болду? Бен бекер ким каалагандар келип өзүн ден соолугун чыңдап мындай жакшы эс алып неме кылып кеткенге жакшы жай болду да бул. Байкашымча Рыспай Абдыкадыров көпүрөсүнүн түгүнө дагы спорт аянчасы ачылыптыр. Бул жакта эмеликтерди алып келип коюшуптур. Жакында ачылат деп аябай үмүттөнөм, келип ушул жакта эс алып бош убактарымда аябай чуркагым келет ушул жак. Жакшы да вело жолу ачылды. Ош шаары күндөн күнгө чурай ачып ырыбажланмакта. Бунга шаарыбыздагы ири лоюхаларнын амалга ашышы сабап. Якында Нурматов көчөсүнөн башлап Мунуевагача автомашина жолдору реконструкциядан өттү. Шуныңдагы велоюл хам ачылды. Мазкур лоюхаларнын давамы сыфатында ачык осмон астындагы спорт майданы пайдаланышка топшурулду. Эмеректен 14 түрүнүн ашыгы коюлду. Ал жердин айланасынан андан сырткары жана машыгуучулар келип, өздөрү отура турган скамейкалар орнотулду, айланасы тосулду. Эң негизгиси, мындан ары биздин шаардыктар аны мындай бир сындырбай, жакшы пайдалануу үчүн ал жерге көпүрөнүн 4 бурчуна атайын видео байкоо системалары орнотулган. Яңгы курулайоткан спорт майдончасындагы ускуналарга Ош шаар мэриясынын бюджетинен 1 200 000 сом маблаг ажыратылган. Бундан ташкары шаарликтерди соглом хаятка таргиб этиш ва спорт менен шугулануучуларга шарт түзүп бериш болуп эсептелет. Ачылыш маросуму якын күндөрдө болуп, масулияты мэрия Ош шаар спорт комитетиге жүктөлдү. Фирузум Абдуллаева, Асел Бусурманкул кызы, Рустам Алымбаев, Ынтымак. Эндеси дастурубуздун экинчи кысымын башлайбыз. Авал унун кыскача мазмуну менен таанышып алыңыз. Хабарларыбызды эсе реклама ва эланлардан соң давам эттирабыз. Бизден узаклашмайбыз. Мьянмадан Бангладеш томон качкан рохинжа мусулмонларынын окумы геохвант моддаларны ноконуний ташыган кишилерге жол ачты. Toshkentdagi yarmarkada Qirg'izistonlik va O'zbekistonlik tadbirkorlar o'rtasida 141 shartnoma imzolandi. Oshda O'zbekistonning madaniyat kunlari bo'lib o'tdi. Mutti aktyorlari bizning qirg'iz filmlarida o'ynashgan. Toshkent
Toshkentdagi Ipak yo'lidagi turizm yarmarkasida qirg'izistonliklar va o'zbekistonlik tadbirkorlar o'rtasida 141 shartnoma imzolandi. Shartnomalarning umumiy summasi 1,5 million dollar. Tashqi ishlar ministerligining ma'lumotiga ko'ra, qirg'izistonlik delegatsiya O'zbekistonning turizmni rivojlantirish bo'yicha davlat komitetining va sport jismoniy tarbiya komiteti yetakchilari bilan uchrashuvlarni o'tkazdi. Sentyabr oyining oxirida Bishkekda O'zbekistonning 250 dan ortiq ishxonasi ko'rgazma yarmarkasi 5 oktyabrda Qirg'iziston prezidenti Almazbek Atambayevning O'zbekistonga davlat safari davomida Toshkentda qirg'izistonlik ishlab chiqaruvchilarning ko'rgazmasi tashkil qilingan. 6-7 oktyabr kunlari Qirg'izistonda O'zbekistonning madaniyat kunlari bo'lib o'tdi. Unda Bishkek va O'sh shaharlarida qo'shni o'lkaning 70 ga yaqin madaniyat xodimlari kelib, o'zbek filmini namoyish qilishdi. Kechga yaqin o'lkaning mashhur xonandalari konsert o'tkazishdi. Madaniyat kunlarining borishi bilan muxbirimiz tanishtiradi. Нет, нет. Нет, мой повелитель. Я недостойна такой чести. Semete kinoteatri aholiga to'ldi. Ular o'zbek filmini ko'rish uchun kelishgan. Madaniyat kunlari asnosida qo'shni davlat maxsus Oyqiz ertagi kinosini tanlab olishgan. Mazkur filmda asosan vatanparvarlik g'oyalari ilgari surilib, yoshlarni yaxshi va yomonni ajratishga, vatan xoinlardan himoya qilishga yo'naltirilgan. Chet el filmlari, misolchi Harry Potter yoki Jumong, umuman olganda chet el filmlarini bizani yoshlar o'ziga qahramon etib ko'ryapti. Nima uchun o'shani bizni o'zimizni nima uchun qahramonlarimiz bo'lishi mumkin emas? Fantastika janridagi film murakkab mehnatni talab qilgan animatsiya va bo'yoqlar montaj ishlariga jami bo'lib 2 yildan ortiqroq vaqt talab etilgan. Mazkur filmga 100 ming dollarga yaqin mablag' sarflangan. Ssenariy bo'yicha tinchlikda hayot kechirib kelayotgan Sarang shahriga dushmanlar bostirib keladi, u yerda yashovchilarga hujum qilishadi. Ocharchilikda, asirlikda azoblanayotgan xalqni 20 yildan so'ng Oyqiz ismli qiz kelib qutqaradi va ularni yana qaytadan tinch hayotga olib kiradi. Смерть тебе, ведьма. Жаман адамдарды жакшы адамдардан кыскарып калар экен. Биз хурсанбыз. Мана шу эки давлатны достугу биз үчүн жүдө кетте бакыт болду. Хамиша мана шунака фильмлер бизге келип, халкны хурсан кылып, Айкыз урушаткен Жампыз урушадыке, жаман адамды жок кылышадыке. O'zbekiston madaniyat ministrining birinchi o'rinbosari rahbarligida 70 ga yaqin xodim avval Bishkek shahrida bo'lgan. Qirg'iziston taraf bilan kinoga bog'liq turli suhbatlar bo'lib, hamkorlikda film yaratish rejalashtirilgan. O'sha vaqtdagi ikki davlatning ijodkorlari qator filmlar yaratib, ko'pchilikni olqishiga sazovor bo'lgan edi. Ошолда биздин Бакен Кыдыкеева, Сүймөн Кулчокмур, Болот Бешиналиев, Өзбекстандын мыкты кинорежиссерлору Али Хамраев, Ишмухамедов, Ярматовтордун фильмдеринин бардыгына, почти бардыгына башкы ролдорду ойношкон да. Алардын Дилара Камбаровасы, Рустам Сагдуллаев, тиги ким Шукурат сыяктуу мыкты актерлору биздин кыргыз фильмдерде көп ойношкон. Qo'shni davlatni madaniyat kunlari davomida konsert dasturi uyushtirilgan. Ushbu tadbir O'sh milliy drama teatrida bo'lib o'tdi va unga O'zbekistondan Navbahor raqs ansambli hamda O'zbekiston xalq artistlari Ozodbek Nazarbekov, Zulayho Boyxon va Munojot Yo'lchiyeva, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistlardan Alisher Fayz, Yulduz Turdiyeva, Jenisbek Piyazov, Ulug'bek Rahmatullayev va boshqalar ishtirok etishdi. Очень приятно, такая теплая атмосфера, с какой любовью нас приняли люди. На самом деле это дорогого стоит. И еще раз убедилась, что мы на самом деле и исторически, и практически уже и по крови один большой народ. И хочется, чтобы мы дружили долго и крепко. Dastur davomida faqat o'zbek tilida emas, qirg'iz tilida ham kuylandi. Masalan, O'zbekistonning Shuhrat medali sovrindori Sherzod Nabixo'jayev qirg'iz xalqini saroyi qo'shig'ini mahorat bilan ijro etdi.
qardosh xalq bo'lgandan keyin endi tili ham madaniyati ham bir xil bo'ladi. O'shanga qo'shiq ijro etishda qiynalganim yo'q. O'zim ham maza qilib aytdim. Dastur davomida rus, qirg'iz, qoraqalpoq tillarida ham qo'shiqlar kuylandi. 3 soat bo'lgan bazimga 2000 dan ortiq tomoshabinlar kirishib, hammani qo'llab-quvvatlab o'tirishdi. Keyingi yil Qirg'izistonning madaniyat kuni O'zbekistonda o'tkazilishi rejalashtirildi. Hilola Ashurova, Begim Ayasin va Qimbatbek Abdusamat o'g'li intimoq. Dasturimizda xalqaro yangiliklar bilan davom ettiramiz. Myanmadan Bangladeshga qochgan Rohingya musulmonlarining oqimi noqonuniy giyohvand modda tashigan kishilarga katta imkon yaratdi. Qochqinlarning qayiqlari tekshirilmaganligi sababli giyohvand moddani noqonuniy tashish ko'paygan. Shu sababli Bangladeshning chegara xizmati Rohingya qochqinlarining qayiqlarini yo'q qilishga kirishdi. Mana bu Bangladeshning janubiy tomoni. Bundan bir necha kun avval hududga Myanmadan Rohingya musulmonlar kelishgan. So'nggi kunlarda ular suzib kelgan qayiqlar yo'q qilinmoqda. Bangladesh hukumatining aytishicha, qochqinlarning ommaviy tarzda kelishi giyohvand moddalarni tashish bilan shug'ullangan kontrabandachilarga yaxshi sharoit tuzib berdi. Sababi qayiqlarda suzib kelgan odamlar tekshirilmayapti. Bu imkoniyatdan foydalangan kontrabandachilar Myanmadan Bangladeshga metamfetamin moddasini tashib o'tishga ulgurishgan. Mana shu muammolar sababli Bangladeshning chegara xizmati Rohingya qochqinlari suzib kelgan qayiqlarning barchasini yo'q qilishmoqda. Mahalliy baliqchilarning aytishicha, tunda kelgan qochqinlarning barchasi qayiqlardan tushirilib, undagi buyumlarni qayiq bilan yoqib tashlashdi. Myanmadan kelgan kishilar chegarachilar tomonidan kaltaklanganini ham yashirishmadi. Bangladesh hukumatining ma'lumoti bo'yicha 2011-yildan 2016-yil mobaynida o'lka hududiga noqonuniy yo'l bilan metamfetamin moddasini olib kirish 10 martaga ko'paygan. Chegarachilarning aytishicha, kontrabandachi Rohingyalardan foydalanishadi. Yoz faslining so'ngida Myanmadan Bangladeshga 500 mingdan ortiq Rohingya musulmonlari qochib kelishgan. Bu holatdan narkotik moddasini tashigan kontrabandachilarga katta sharoit yaratdi. Ispaniyada Kataloniyaning mustaqilligiga bog'liq tartibsizliklar hamon davom etmoqda. O'tgan dam olish kunlari Barselonada 3000 dan ortiq kishi norozilik namoyishiga chiqdi. Ular Kataloniyaning mustaqilligiga qarshiliklarini bildirishmoqda. Ispaniyada Kataloniyaning mustaqilligiga qarshi norozilik aksiyalari davom etmoqda. Politsiyaning aytishicha, markaziy maydonga 350 ming kishi yig'ilgan, orasida boshqa hududdan kelganlar ham bor. Eslatib o'tsak, Kataloniyaning mustaqilligi uchun referendum o'tgandan keyin u ovoz berishlarning rasmiy Madrid bilan Yevropa ittifoqi noqonuniy deb topgan. O'sha kundan boshlab o'lka hududida fuqarolar ikki lagerga bo'linib, bir tarafi Kataloniyani qo'llasa, bir tarafi unga qarshi ekanini aytib kelmoqda. Bu orada Ispaniyaning premyer-ministri Kataloniya parlamenti mentini tarqatishni aytib chiqdi. Bunga Ispaniyaning qonuni ham yo'l berishini ta'kidlab o'tdi. Kataloniyaning yetakchisi esa bir tomonlama bo'linishigacha borishni aytib, tahdid qilishga kirishdi. Bunga qadar Kataloniyaning mustaqilligini qo'llagan fuqarolar Yevroittifoqni ta'sir ko'rsatishga da'vat qilgan edi. Yevropa ittifoqining komissiyasi esa bu Ispaniyaning ichki masalasi ekanini aytib, unga aralasha olmasligini bildirgan. Endi esa dunyoda bo'layotgan so'nggi voqealar bilan qisqacha tanishib oling. 7 oktyabr kuni muxolifatdagi siyosatchi Aleksey Navalniyni qo'llab-quvvatlash maqsadida Rossiyaning 26 ta shahrida bo'lib o'tgan tadbirlar vaqtida 290 kishi ushlandi. OVD-info barcha shaharlarda ushlanganlar to'g'risida xulosaviy ma'lumotlarni keltirdi. Ishtirokchilarning hammasi erkin saylovlar o'tkazilishini, senzura bekor qilinishini talab qilishdi. Moskvada shanbadan yakshanbaga o'tar kechasi politsiya Manej maydonidagi mitingni tarqatib, qolgan ishtirokchilarni metroning Ohotniy ryad bekatiga qadar haydab borganidan so'ng bir nechta faol norozilik davom ettirish maqsadida Chistaya Pruda bulvarigacha borishdi. Hibsda ushlab turilgan Aleksey Navalniy Moskva politsiyasi xatti-harakatini Kreml o'yini deb atadi va mazkur masala bo'yicha boshqa izoh bermadi. Navalniy norozilik namoyishlaridan qoniqish hosil qildi. Yakshanba kuni AQShning Ankaradagi elchixonasi Turkiya fuqarolariga immigrantlarni istisno qilgan holda barcha turdagi vizalar berish to'xtatilganini ma'lum qildi. Oradan bir necha soat o'tib, Turkiyaning Vashingtondagi elchixonasi ham xuddi shu kabi bayonot bilan chiqdi. AQShning bu qarori o'tgan haftada Amerika konsulxonasi xodimining Istanbulda qo'lga olinishiga javob bo'ldi. Amerika matbuot xabarida ta'kidlanishicha, Turkiya Amerika diplomatlarining xavfsizligini avvalgidek ta'minlashga kafolat berishga ishonch hosil qilinmagunga qadar vizalar berilmaydi.
qildi. Turkiyada faoliyat yurituvchi Ankara tomonidan terror tashkilotlari ro'yxatiga kiritilgan Kurdiston ishchilar partiyasining ittifoqchisi bo'lmish Suriya kurdlari Washington tomonidan qo'llab-quvvatlanishi bilan bog'liq qarama-qarshiliklar tufayli Amerika-Turkiya aloqalari keskinlashdi. Bundan tashqari NATO a'zosi bo'lmish Turkiyaning Rossiyadan Zenit raketa majmualarini sotib olishi va AQShda istiqomat qilayotgan Fethulloh Gulenning ekstraditsiya qilinishi yuzasidan olib borilgan sa'y-harakatlarning muvaffaqiyatsiz yakunlangani ikki davlat o'rtasidagi diplomatik iqlim sovishiga sabab bo'ldi. Xitoy har 5 yilda o'tkaziluvchi boshqaruvchi partiyaning qurultoyiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Oktyabrning o'rtasida Xitoyning har tomonidan kelgan kommunist partiyaning delegatlari qurultoyda 1.3 milliard kishining taqdirini hal etgan o'lkani va jahonda 2-chi o'rinda turgan iqtisodni boshqargan partiyaning rahbari saylanadi. Partiyaning 19-chi qurultoyi 18 oktyabrda ochiladi. Partiyaning boshida turgan yetakchilikda ommaviy almashuvlar bo'lishi kutilmoqda. Ammo partiyaning ayni damdagi va davlat rahbari Si Szinpinning o'rnida qolishi mumkinligi aytilmoqda. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat. Tuningiz osuda o'tsin, xayr-omon bo'ling.